Launch Control. Mo'ylog'im olgan kunim o'lgan kunim. Bo'ldi, man blogersiz, hamma narsani yig'sin. Yo, bismillah. Doniyor rais keldi. Gapga javob qilib O'zbekistondan yetib keldi. Biz ham turibmiz, a? Malades. Qochmayapmiz, a? Bormi Bapesh. Zo'r. Nima Dubay gaplar? bapesh. Qalay ishlar? Zo'r. Bo'lyaptimi? Nima gaplar? Tinchmi? Tinch. Nima qilamiz? Nima plan endi mana gonka. Gonka plan bo'lgandan keyin gonka qilamiz dedi. Bosish kerak, mashinalar tayyor. Haydashni bilasizmi? Yo'q. Birinchi sportkarga o'tirishim o'zi kechadan beri изучать qilib, такой gaz, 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 gaz. Ya endi gaz hamma joyda gaz, lekin bunda gaz bo'la oladimi? Endi yutishga 1,5 million foiz уверенman. 1,5 million foiz? Chunki 1,5 million dollar pul bor-u. Ha, va 10 million. Voy jalaga qilish. Qanaqada bu? Auram bosib qo'yadi-da. Da. Aura bosib qo'yadi. Nima gap o'zi? Qanaqa? Tinch, qalay Ideyani ketyapti? Ideyani ayting menga. Nima qilamiz? Mana shu yerdan bosib Ideya yo'q, shuni olib olamiz, bosamiz, bo'ldi. Всё. Gazovat qilamiz, bo'ldi. Men o'ylashimcha shu, boshqa ideya qanaqa bo'lishi mumkin? Nechta заезд qilamiz? 3 ta. 20 ming tayyormi? Ya, mashinga не уверен bo'ldim-da. 20 ming. 10 ming dollarni bergin menga. Sizni ko'rsating siz ham. Tayyor. Iye. Tayyordan mana. Mana bu 10 ming. Mashinani solib qo'yaversangiz ham Ya, bo'lar ekan. нихуя себе. Nimaga? 10 ming. Men siznikini ko'rmoqchiman. O, qiziqmang, yutqizganda o'tkazib bersam bo'ldi-yu. Yo, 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 yo. Qiziqmang, давай. Bu yerda 10 ming. 23 ming. Yo, bu yerda 10 mingini beraman. Bo'ladi. Ha, 10 ming. Bu yerda Boshida 10 bo'lib ming. qo'yaversangiz ham bo'lar ekan. Yo, endi siz ko'rsating. Men keldim. Turibdi-da, bizda tayyor, nimaga qiziqasiz? Yutqizsam o'tkazib bersam bo'ldi, to'g'rimi? Yutqizsam men sizga o'tkazib beraman. Детство qilib kelyapmiz, to'g'rimi? Men suvni ko'p ichib yubordim-da. Shu, agar Nechta заезд lavzmi? Lavz, Lavzmi? lavz, erkakcha. Agar lavz. mana hozir yutqizsangiz, menga 20 ming. 20 ming beraman, yutqizsam 20 ming ketadi. Toshkentga chiqib akalar qarz berib turinglar, bo'lmaydimi? Bizda unaqa narsa yo'q. Конкретно. Bu ani 1-1 bo'lib qoldi. Ничья bo'lmaydi, 2-3, yutish yo'q, kerak. yutish bo'ladi. Men Ничья yutaman. bo'lmaydi. Men yutaman. Nimaga u bering? Chunki mo'ylov bor menda. Mo'ylov nima hal qiladi? Mo'ylov omad olib keladi. Olib tashlasa nima bo'ladi yutqizganda? Men yutaman. Как? E, Nimaga ko'tarib ketmayaptimi suvni? Yo'q, issiqni. Lambani lambaga har doim ham bu dumba qo'yilavermaydi. Issiqmi? Zo'r. Dubay bapesh. Anaqa Ferrari'da bo'lganimda ko'ti yonib ketmayaptimi? Yo'q, menga farqi yo'q. U Ferrari bo'ladi, lamba. Самое главное, кто за рулем? За рулем. За рулем rais boy. Ha, bo'ldi, unda gelikka oling. Ya, gelik qiziq emas. Nimaga? Skip. Nimaga? За рулем u? BMW. BMW? BMW. X6 M bo'lsin, X5 M bo'lsin. Ну, бля, gelik мусор. Skip. Ha, gelik мусор, u Yeah. bilan. Anaqami deyman, qimor серьезный платить qilyaptimi deyman, Yo'q, o'shaning uchun мусор. BMWchilar, брат lar, bormisizlar? Ya, men ham o'zi BMW-da. A, unda nima gelik? A, gelik turgandan keyin nima Gelik gapiring? буханка-ku. Ha, буханка. Range Rover ебейший mashina. Aha. Men haydadim 3 kundan beri, офигенно. Qalay Endi Dubay. biz oddiy qishloqdan chiqqan bolalar mana keldik bolalar. Ferrari, Lamborghini. Lekin bitta narsani aytaman endi, plyus tarafga bo'lsin. Мужик. Va kech qolindi, u yoq bu yoq bo'lindi, lekin Yo, probkada qolib ketdi. Ya, men aytyapman-ku, hech bola сомнение yo'q, мужик mana mashina turibdi, odam o'zi ham turibdi, lekin mana shu narsaga респект. Hamma ham bunaqa turaverolmaydi. Конечно, bosish kerak endi. Bosish kerak, 20 ming yutqizish kerak, ketish kerak Ye, Toshkentga. hech qachon. 20 ming yutsam, xudo xolasa, inshaalloh 100 ta Redmi olaman. Mana shu obunachilarimga sovg'a qilaman. Inshaalloh yutsam, iloyim yutay. Ye. Ya bugun juma emas edi. Qurbon hayit bayrami tez kunda. Hayit bayrami. Siz nima qilasiz 20 ming? 20 mingnimi? Siz bersangizmi? Ko'ramiz. Yo, men bermashim qiyin u. Men yutaman u. Yo, вдруг yutib oldingiz. Siz aytyapsiz 20 ming Вдруг nima qiladi? yutib oldingiz 20 Ya, ming. вдруг emas, aniq. Ha, xo'p, вдруг yutib oldingiz, nima qilasiz? Ya, men 20 ming yutib olsam, nima qilaman? Nima qilaman? Nimadir qilib yuboramiz. Nimadir qilamiz endi. Даже plan ham yo'q, nima. Nima qilaman plan? Ishlar. Yo, nima qilaman? Men plan? shu uchun ham yutaman deb keldimda. Menda уже plan bor. Men soqqani olaman Doniyordan, ish qilib bormi rostdan. Ha. Men hali ko'rmadim. Men Man olib bo'lmasa keldim. mana shu yerda turmayman. Voy, omad. Bo'lmasa mana shu yerda turmayman. Omad zo'r lekin. Akkauntimni подарка qilib yuboraman agar Yo'q, soqqan bo'lmasa. Akkaunt kerak emas. Misolda. Akkaunt kerak emas. Menga 20 kerak, ikki пачка kerak. Bo'ldi, u narsadan, puldan xavotir olmang. Shu. Puldan xavotir Raisni olmang. Raisni armiyasini чувствовать qildingizmi? Rais armiyasimi? Ha. His qilmadim rais. Siz nima armiyamga til tekkizdiz? Doniyor armiyasini чувствовать. Ya. Doniyor bilan Raisni armiyasi kelgan payt Doniyor Doniyorni yeb qo'yadi. armiyasi jicha egilib turadi. Dubay. Dubay. Ey! Ba pesh. O'zbekmisiz? O'zbekman. O'zbeksizmi? O'zbekman. Bo'ldi, o'zbek. Men bayroq olib kelmanmanda. Nimaga? Raisboy hamma narsaga по плану, полностью по сценарий kelardi-yu. Nimaga? Mana. Bu O'zbekiston bayrog'i, tanishtiraman. O'zbekiston bayrog'i. Qarang, bunday qilamiz. Bayroq sizdami? Bayroq mendami? Farqi yo'q. Главный Farqi yo'q. o'zbekmiz. Главный o'zbekmiz u. Да. И shu Dubayda, o'zga yurtda Не каждому. ебейший kontent. Ancha muncha o'zbeklar qilolmagan kontentni mana hozir trassada Doniyor bilan birga qilamiz. G'alaba do'stlikniki. Да. Men yutsam ham, bu yutsa ham, u pul xalqniki. Xalqqa xizmat qilamiz. Bo'ladi. Bitta narsa keldida. Ключ ga ключ mana gaplar bo'ladi. Ha, arenda. Bitta narsa. Yo, arenda bo'ladimi? Qiziq bo'lmaydi. Man Ha. pul muammolarni hal qiladi deydi-yu. Ko'p pul undan ham ko'proq narsalarni hal qiladi. Так что pul bo'lsa, moshina ham o'ynayveraveramiz. Конечно. O'ynamaymiz. Nasib. Agar ko'rdim, Toshkentda Malibu turibdi. Meni Kia K5 im bor. Ключ ga ключ. Xohlagan paytingiz. O'zimni mashinam. Bo'ldi. O'zimni mashinam. Ya, undan keyin hozir mana 20 ming yutqizsangiz, keyin nima qilasiz? Yo. Kiyani sovg'a qilib yuboryapsiz. Yo'q, uchta Kiam bor. Ya, baribir Oqni beryapman, ikkita qora Ya, Kiam. 20 mingni keyin siqilib oyoqda rais tomi ketib qolibdi, o'zini Men osib qo'yibdi yutaman. 20 mingga deb. Men yutaman. PSJga o'xshabmi? Ye, u Inter ko'tlik qildi lekin. PSJga Ya o'xshabmi? Inter ko'p 5 Nima- 0 Ya, nima bo'ldi hozir chiqayotgan? Rais boylarim, armiyam, PSG, go Inter, yo'q yo'q, qarasa 5-0. Ya mayli, Endi 1-0 unaqasi bo'lsa bo'lib ham. turadi orada. Bu sport. Hozir bo'lib qolsa nima Bu sport. bo'ladi? Bu ham sportmi? Lekin maksimalni harakat qilaman, lekin shuni biling, biz cho'kayotganimizda orqamacha suzayotgan bo'lamiz. Yo'q. Yutkazayotganimizda yutayotgan bo'lamiz. Umuman. Bu Reelsdan- rais boylarni shiori Bu hisoblanadi. Reelsdan olingan kadrlar. Yo, bu shiorim Qanaqa hisoblanadi. shior? Bu Meni hamma shiorim bo'ladi. hamma aytib bo'lgani. Men avtoriman uni. Men patentlatganman u gaplarni. Mana shuni. Ha, men yutkazayotganimda orqamacha suzayotgan bo'laman, shuni biling. Yonmacha suzsangiz bo'lmaydimi? Yo'q, men orqamacha suzaman. Bunday qilib. Hamma qilsangiz bo'lmaydimi? Ya. Bo'lmaydi, Biz a? tekis orqamacha, плавный suzamiz. Давайте, Всё. Raisboy. Всё. Bosish kerak, chiqamizmi? Конечно, chiqamiz. Kelgandan Birinchi, keyin turmaymiz. ikkinchi va Birinchi uchinchi nima qilib заезд. yutqizib bering birinchiga. Yo'q, yutish kerak. Siz harakat qiling maksimalni. Yo'q, yutqizib Sizni bering. miyangizda yutish niyatingiz bor-ku. Ya, men уже miyamda yutib bo'ldim, Ha, tasavvur qilyapman. Men uyda yutib kelganman. Men O'zbekistonda yutib kelganman. Уже Bo'ldi. Planim bo'yicha men yutdim. Plan o'xshamay qolsa-chi, вдруг? Endi stavka o'xshamay qolgan bo'ladi-da. Но maksimal harakat. Bu stavka emas, u bu o'z mehnat bilan Ya, bosilayotgan нихуя narsa. себе, stavka. 20 ming dollarlik stavka ketyapti bu. O'zizga ham bog'liq u bu yerda. Yo'q, men harakat qilyapman. Man Harakat bu mashina, lekin men bu sizni mashinangizga qaraganda 2 yosh katta ekan. Lekin bu 100 ta ot kuchi ko'proq ekan. Но, men mayli, хуй с ним. Главное, кто за рулем. Не, главное, Menman-ku. о, главное, Ha. кто за рулем. Ну, вот, Lamboni tanladingiz, Lambo. Lambo zo'r, Ranglarni tanladingiz, to'g'rimi? Zo'r mashina. Man, короче, majburlaman, Lamboni o'zingiz tanladingiz, Да. to'g'rimi? Yoshligimda Hamma orzu narsani qilganman, o'zim. Man Lambocha mashina. Ferrari jonni tanladim, bo'ldi. Mana shu menga yetadi. Хорошо. Nechta заезд? Raisboy. Uchta заезд. Uchta заезд mi? Uchta. Давай, Всё, turamiz. Turamiz. Bosdi. Ilohi omin, yo'llarimizni bexatar qilsin. Allohu akbar. Rais yutsin нахуй. Iya. Shayton oyoqda hamster o'ynayapti-yu. Siz тапалка bosayotganingizda men Max Win ushlayotgandim. Shuni biling. Shuni biling, просто o'zingiz uchun bilib oling. Bo'ldi, bo'ldi. Voy, arenda, voy, arenda. Pulini to'laganman, menga похуй. Voy. Sani ani nima deydi? Lamboga birinchi marta o'tirayotgan do'sting. Maza qilaman, ochib yopor, zaybar qilib tashladim. Puli to'langan. Yarashaveradi. Похуй. Давай. Ey, не твой уровень, ey! Menga похуй. Давай. Давай! Ha, o'rtoqlar, o'rtoqlar, yomon bo'ladi hozir. Mazasini qochiraman buni. Ey, сука! Voy! Voy cho'ringdan! Ёб твою мать! Ey! Сосать нахуй! Постоянно Doniyorda minus launch control. Uyini ama 220 ketdi. Voy bala. Rais! Fora! Ya qo'tog'da fora, пиздец haydadi. Пиздец haydadi. 220. Ye. Qo'tog'da fora biladi. Fora, fora deydi. 220. Да, блядь! На нахуй! Shu rais, блядь! Mana нахуй! Mana senga o'sha kayf. Mana senga o'sha kayf. Doniyor, Doniyor. Toshkentga telefon qilib turib, bunday qilib turib. Raisga 20 ming dollar yutkazib qo'ydim, pul chiqarib yuboringlar. Raisga 20 ming dollar pul yutkazib qo'ydim, chiqarib so'rashyapti. So'rashyapti. 20 ming уже chiqarib yuboradigan payt. 1-0 da. Ey, ko'rdingiz-ku qanaqa yutganimni, ey, tan oling. 1-0 da. Дух ingiz yetmayapti-yu, gaz топить qilgani yetmayapti-yu. Разница mana ketdi. Men o'zi tug'ilganimda Lamborghini bilan tug'ilganmanmi, men bilmayman-da. Men Ay, бля. 1998-yil Lamborghini bormidi? Yo'q. Billa, даже shunda ham попадать qilinmagan. Ну, а так заебись bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Aytdim, yutqizib beraman dedim. Yeah. Bo'ldim, дух bormi? Топить qildingiz. Ya, конкретно дух bo'ldimi? Qildingiz. Ya, Yosh дух bolani bor- aldagandek aldamang hozir. Топить Ya, qildingiz. mana qarang. Lamboni birinchi marta haydayapsiz. Да, пиздец Birinchi mashina marta ekan, o'tiryapsiz. jala. Birinchi marta o'tirgan bo'lsa, kayfini oldingizmi? Пиздец kayfini. Endi kayfini ololmaysiz. Nima? Bo'ldi, endi shansi yo'q. E, Shansi yo'q, men sizga javob beraman, ishonasizmi? Ketdik, ikkinchi заезд qilaylik-da. Давай. Ke, ozgina gaplashaylik. Bila, ikkinchi заезд qilaylik. Чё-то siz hozir o'ynaverdim. Sizga фора beryapman. Bila. Ikkinchi заезд qilib o'tirmaylik, mana shu ozgina suhbat qilaylik. Siz лучше telefon qilib pulni hal qilsangiz yaxshi bo'larmidi? Ya, bo'ldi, Дохуя marta aldab ketishganda hozir. Ya. Yana yutib qo'yib pulimni ololmay o'tirib. Unaqa narsa yo'q. Unaqa narsa yo'q. Biz yetdik mana. Men уже yutyapman, sezyapsizmi? 1-0, uchta заезд o'zi. Ha, yana ikkita заезд chiroyli qilib. Keyingisini yutsam уже всё. Ha, Keyingisini yutsam уже всё, sizga mayli хуй с nimga bitta o'ynab berishim mumkin. Похуй. Xo'p, mayli, bundan keyin men yutib qo'ysamchi. Bila, keling o'ynaymiz. Давай. O'ynayveramiz. Давай, ketdik. Oxir. Balta qo'yamiz, o'ynaymiz, давай. Men shu uchun aytyapman-da, давай deyapman. Siz aytasiz, gaplashib o'tiraylik. Yo'q. Men shu ikkinchisini yutaman. Спокойно. На расслабоне. 100 ta Redmi заказ qilaman Malika telefon qilib. Akalarimga, akalarim 100 ta 100 ta 100 ta Redmi tayyorlab turinglar. Ha. Bizni tayyor. Otishni ham bilmaydi. Yo'q, Lamboga o'rganib o'tirgan olgan. otishni ham bilmaydi. Mana. Mana. Men uchun Doniyor Ya, Qayumov qanaqa eshik meni ochib berdimi? Otishni bilmaydi. Eshik ochib berdimi? Otishni bilmaydi. Всё, Birinchi всё, marta всё. o'tiryapti, bor. Ana, ana, ana. Tavba, o'zi ham tan olib qo'ydi. Bilan. Давай, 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 ketaveramiz. Короче, o'rtoqlar. Bu bir marta yutqizib berganimga anaqa qilyapti, nima deydi? Настроение zo'r bo'lib ketdim, bilmayman. Вообще уверен bo'lyapti. Ko'ryapsizlar o'zinglar mana gaz bosayotganda ham, launchda ham unaqa bosmadim. Mana bundan keyingi sizga hozir mana shu заезд ni 2000 emas, 3000% buni yeb tashlayman. 2000 emas, 3000% buni yeb tashlayman. Men gapimga mana javob beraman. Agar mana shu заезд ni men yutmasam, bo'ldi, men blogerство hamma narsani yig'ishtiraman. Mana мужик сказал, мужик сделает. Давайте, o'rtoqlar. Qanaqa ochardi deyman, ananga o'xshab mana. Launch ham qo'yishni bilmaydi, tagiga qo'yib сразу bosib yuboradi. Launch qo'yishni ham bilmaydi. Ay. Ух. Rais! Muzingni qochiraman, rais! Готов. Shans oldingmi, bo'ldimi, yetadimi? E, shans emas, нахуй, itaraman. Ой, блядь! Сука, блядь! Пиздец электрический ekan-da bu. Rais! Man aytaman, man seni qochirib tashlayman, borib. Не твой уровень. Не твой уровень. Manga уже borib qizuvda, bilasizlarmi, o'rtoqlar, nimaga? Man гонка tashlab, гонка etdi, chiqdik. Oldik. Mana задний bermadik, orqaga yo'l yo'q. Mana chiqdik, mana yutdik. Birinchisi ozgina qolib beraman, чтобы чувствовать qilgan mashinani degan maqsadda man qolib berdim. Farqini ko'ryapsizlarmi? Kelganimizdan farqi juda ham katta. Yaxshi bosmay qo'ydi-da, mana gaz tepsam bosilmayapti. Nima? Оборот ololmay qoldim birinchisi, Ha? ikkinchisida. Ha, nima bo'lyapti? Hayajonlanib, emotsiya berilib qoldim. Ha? Ha? Telefon qani, ey? Ey, ey, telefon berib yubor. Tez telefon berib yubor menga. Ha, sizlar o'ynavdinglar nima? Yo, оборот ololmay Ha? qoldim, bilad. Оборот. Alo. Alo. 20 mingmi? 20 ming kelyapti hozir. 20 mingmi? Gaplashon, 20 ming kelayotganmi? 20 ming kelyaptimi? Voy deyman. Kelyaptimi 20 ming? Ha, kelyapti. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, endi Kelyapti. bitta Ha? заезд, bitta заезд im qoldi-yu. Нихуя себе. Ey, qarang, gaz топить qildim, sport rejimida yoqmadim. Startda ketib qoldi. Birinchisida sport edi. O'chiryapmiz-da, нахуй o'chirmaylik mana shu Rep mashinani. o'qiyapsizmi, aka? Rep o'qiyapsiz. Mashinani o'chirmaylik. O'chirmang, xohlasangiz o'chiring, xohlasangiz o'chiring. Mani prям ketdi. Hamma shunaqa, voy mana bor. Mashinani o'chirib yoqyapmiz, mashina уже чувствовать qilmayapman-da, уже как Manchi, будто man nima двигатель qilyapman? Man ham o'chirib yoqyapman. Sizda elektr ham bor-da. Ishdan yana Ya bahonalar. 2025, bu 23. Telefon qilyapti yana, gaplashib. 20 ming keldi. Ha, kelayotgandir Ha, bo'ldi, bo'ldi, Zaynab. bo'ldi, bo'ldi. Beraman dedingiz-ku. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bila, o'chirib yoqdim men Bo'ldi. mashinani. Rais borarmiya qani? Yordam bermayapti-yu. Rais Qizish kerak, mo o'chirib qo'yyapmiz, bila. Bo'ldi, bo'ldi. Так что bahona yo'qmi? Yo, bahona bitta заезд im bor hozir. Ya hozirgi bahona yo'q, a? Bor bahona. Nima bahona? Ay, o'chirdik mashinani. Siz boya o'zi шум ga съёмка ga Bo'ldi, o'tib ketdi съёмка ga уже, мешать шум ga- qiladi deb Voy. o'chirtirdinglar. Bu электрический bas. E, bilad, mashinani tushunganlar bilasizlar-u. O'chirdim mashinani. Yana zavod qil. Bu o'ziga qo'yaman. elektromobil. Bu elektro плюс gibrid, bilad. Menga benzin bu. Bu benzin. O'chirmash kerak buni. Bu bitta qizidimi, bu всё yonib turaverish kerak. Bo'ldimi? Давай uchinchisini o'ynaylik. Tishni menga qarab havas qildirdingizmi? Nihoy, sizgidan Tishni menga qarab meni havas qildirdingizmi? Venirlarni qo'yib olganlar qaranglar. Voy bila, siznikidan oq meni tishim. Nimaga aka? Meni ko'nglim oqda shu. Ko'ngli oq? Ha, bila. Be, qolib ketdi заебал. Ketdingmi? Oxirini o'ynaylik. Oxirini Lekin o'ynaymiz. Qarang, hozir zavod qilaman. Qanaqa qarang, hamma qarab Yo'q, turishgan qarang, beryapti. Zavod qilaman. Bir Aha. 5 minut turadi mashina, топить qilib bitta borib kelib olaman. Bitta borib kelib olaman. Hech O'zim- ko'rmagan ekanman гонщик larda, man zavod qilib olaman, bitta borib kelib olaman. Yo'q, o'chirmaylik shu mashinani, 5 minut zavod qilaman. Xohlasangiz, Men давай, просто ertaga qoldiring. Xohlasangiz Yo'q, mayli, yo'q, bo'ldi, ertaga bir-bir qila qolmaydi. qolaylik, Yo'q, yo'q, hozir oxirgisi. Хуй с ним, men 20 ming yutkazarman ham. Yutarman ham. Просто bu mashinani bekor o'chirtirdingiz. Siz bir nimani bilasiz, aka, Voy, nima o'chirmasak bo'lmaydi, звук ketadi deb Звук o'chirtiradi. ketadi, operatorlar aytyapti-yu. Yo'q, biladi. Брат, вы сами сказали, да? Birinchisidan, Mashina звук, yo'q, да? birinchi заезд dan bu уже boshqacha bo'lib qoldi-da. Kelinglar, zavod Man qilaylik. ko'rmaganman. Bitta Man borib buni, kelaman, Doniyor, bitta Ha. borib kelaman, siz kutib Ha. turasiz trassada. Men bitta borib qizitib kelaman motorni. Ha, borib kelsangiz Ha, bo'ldi. keyin yana bitta bosamiz, oxiri Gaplashib qo'ying final. yana bitta. Ha, pul kelyapti ekan. Bo'ldi. Всё. Всё. Bo'ldi, давай. Kutib turaymi? Ha, kutib turing, men bitta qizitib kelay mashinani. O'chirmayman mashinani keyin safar. Ko'rdingiz? Mana qarab turing ovozini. Mana, mana sport rejimi bor. Ko'ryapsizmi? Mashina bo'lishi kerak ovoz. Qochib turing. Nima aloqasi bor bu yerda bor? Sport deydi, yurmagan deydi. Qanaqasiga? Rais! O, rais! Lokatsiyani yubor, qayerdasan? Man seni yeb qo'yaman, ey. Ochmaydi, gapirolmaydi ham, bor. Sen qo'tag'imni yeb qo'yasan. Rais! Nima, yurmay? Ey, to'xta, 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 rais, rais! Raisjon, ikkinchi заезд da man seni qochirdim. Endi uchinchi заезд. Raisjon, bolajonim, siqilmang, siqilmang bolajonim, siqilmang. Joningdan. Блядь. Mashina гонка o'ynab charchab ketaman deb o'ylamadim lekin. Серьезно. Mashina minib ham charchasa, гонка o'ynab charchasa bo'lar ekan. Пиздец, energiya olib tashlaydi. O'cha hozir gazga. Orqangizdan urib qo'yaman, bolajonim. Siqilmang. Raisjon, nimani? Raisjon, bolajonim, siqilmang. Ha, hozirgi хуйня ni qilaman. Intermas bu, Raisjon, Intermas. PSG bu kunlik emas, ha? Меньше слов, больше дел. Yutqizib beraymi? Yo, yutish kerak. Qanaqasiga? Mumkin emas-ku. Men yutaman. Bundan oldin shans berdim, Raisboy. Давай, uchinchi заезд. Давай, давай. Oxirgisi. Oxirgisi, давай. Voy, hayajonlanma, Raisboy. Qimorda ham bunaqa hayajonlanmaysiz, Raisboy. O, Raisboy. Duo qilyapsizmi, nimada? Uchta signal. Man chalaman, bo'pti. Qani ketdi, hali qaranglar. Bismillah. Voy, kech qolib ketdi. Бля, пиздец. Пиздец, Sanjala. Uh, uh. Voy! Bola, yomon qo'rqdim, bola, yomon qo'rqdim. Nimadan qo'rqding? Pul ushlashdan qo'rqdim deydi. Hazil, hazil. Не твой уровень, не твой уровень. Пиздец, пиздец. Oy, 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 oy. Oy! Oh! Maza! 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 Tavba. Hop! Opa! A otam! A otam! Короче, mana samolyot uchib ketyapti, rais. Samolyot. Samolyotingga sikka. Fotosessiya qilyaptimi deyman? Aytyapman-ku, men jicha yana bir Jichi, 3-4 mashinani qizdirib keldi, rais. Давай, telefonni olaman, давай. Давай, alo, alo. 3-4 kun o'rganishim kerak. Nimani o'rganish kerak? Unda o'rganib kelish kerak. Kelish Похуй, kerak. похуй, мужик сказал, мужик сделал. E, qani mani anaqam, ey. Qani mani, ey. Manga borib 20 ming qiziq emas. Manga hozir birinchi o'rinda Yo, to'xtang, Ya, bitta to'xtang, eshiting, to'xtang. ovozini. To'xtang, to'xtab turing, shoshmang. Bitta eshiting. Yo'q, shoshmang. Birinchi договор, birinchi договор. Men Ha, Toshkent. bitta eshitdik, bitta eshitdik, bitta kayf qilay, bitta. Ha, xo'p, eshit. Xo'p. Oy, eshit. бля. Birinchi договор 10 ming dollar bo'lgan. Siz 20 ga ko'tardingiz. Ha. Mana 10 ming. Ha, 10 ming. Binance'ingizni oching. Прямой ochaman, ha. Ha, прямой. Ha, Binance'ni ochsam, mana qarab turing, men. O'zingizga topshirdim. Hozir. Mo'ylov. Hozir Mo'yloqqa ham yetib kelamiz. Man sartaroshman. Выебаться qilmang. Ha, Tag'in. 4000 qoladida o'zimda. Так. Qaltirash qarang, qaltirashi bor. Bu nimadan qaltirash? Pul yutqizgandanmi yoki mani дух im shunchalik olib qo'ygandanmi? Блядь, yomon ko'p gapirar ekan, sezyapsizlar a? Mana 20 000 ketdi. Hozir tushadi shu sizga. Tekshirib turasiz. Mana. Mana. Bo'ldi. Joyida. Счёт iga tushganda. Joyida. Ozgina To'xtang, gaplashaylik. счёт tushsin. Счёт Birodar tushsin, aziz, shoshmang. ozgina gaplashaylik. Ikkinchi shartingizni Bitta qilaman. ashulangizni aytib Qachonki bering, bitta qo'shilsa. ashulangizni man eshitdim yo'q. Bitta ashulangizni aytib bering. Men sizga qo'shiqchimanmi? Bitta aytib bering, Men Alloh sizga qilib. qo'shiqchi. Bitta aytib bering. Qaysi qo'shiq? Bitta aytib bering. Qaysi? Ramazon haqida ashula Men aytganingiz. aytmaganman. Bitta aytib bering. Men aytmaganman. U yerda rais boy yozig'i turibdimi? Ikkita qo'shig'im bor, Maxvin. Ha, mana, Qo'shiqchi. mana. Keldi, keldi. Yo, обновить qiling. Amna Обновить qiling. Bundoq qilsam bo'lmaydimi? Мужик сказал. Gap yo'q lekin bor. Gap yo'q, lekin mana shu xarakterni hurmat qildim. Toshkentga borib ozgina pul yig'ing, yana yutqizib bering. Shundan hurmat qilaman. Qo'ya. Keyin safar man Doniyor revansh so'rayman. Keyin Qanaqa safar revansh? ana BMWchalaringiz bor-ku, yemagan BMWchalaringiz. O'sha BMWchalaringiz bilan birga Toshkentda, O'zbekistonda men ham xudo xolasa olaman. Olaman inshaalloh. Mana shu hamma Kia'larimni sotib bo'lsa ham bitta BMW olaman и O'zbekistonda BMW yutqizgandan keyin nima? BMW ga To'xta, to'xta, BMW ключ на ключ deydimi? Bo'ldi, давай, ключ на ключ Ключ на bo'ladi. ключ Bo'ldi, давай. bo'ladimi? Man mashinada Mashinani o'tiraman. sindirish bo'ladimi? Buzish bo'ladimi? Anaqa. Yoqib yuborish bo'ladi, hammasiga roziman. Bo'ldi. Hammasiga roziman, revansh so'rayman lekin. Bo'ldi. Chunki men lambarni eplolmadim. Eplolmadim. Realni eplolmadim. Man epladimu. Siz endi biladi, shuni sohasida yurgan odamsiz. Men birinchi o'tirishim. Nima endi birinchi o'tirib turibman. No, gapimga соответствовать qildim. 20 ming oldingiz-ku. Bo'ldi. Oldingiz-ku. Bo'ldi. Soqqani oldingiz. Siqilmang. Siqilmang. Atlet, Toshkentda ko'rishamiz, atlet. Bu mana o'qchi bola narsa hal qilmaydi. Ruldagi odam hal qiladi, mana u hal Bo'ldi, qilmaydi. bo'ldi, bo'ldi. Bitta urib man ham bo'laman. Давай, давай. Voy, Ha? voy. Ha? Bormi og'riq? Yo'q og'riq. Yo'qmi og'riq? Yo'q, og'riq. Oy, tilama sepdan chiqib ketdimi deyman. Aka, bormi og'riq? 20 ming yetkazib ko'ring, gaplashamiz. Bormi og'riq? Yo'q og'riq. 5-0 deyapsiz-ku axir. E, bila. Intermisiz? PSG. Короче, ora mayli. Hazil bilan respekt. Mana shu o'tib ketganlarni esimga tushib ketdi. Respekt. Nima bo'lsa ham mayli. Eng главный si gapga javob berib, Dubayga kelib, biletni olib kelib, bron qilib mana shu joyda turish не каждому. Конечно. Конечно. Реально не каждому. Четко организовали. Raisboy за словами отвечал deydi. Raisboy любое время Reels uchun kantlar, anaqalaringizni qilib beryapman-da, gaplaringizni. Raisboy любое время gapiga javob beradi. Это же Raisboy. Не Yutqizsaman. пустослов. Mo'yloq lekin qoladi. Mo'ylov qolmaydi. Bering. Mo'ylov qolmaydi. Bering, bering. Hop, olish kerak. Olamiz. Olamiz, olamiz. Olamiz. Sizga emas, u meni mo'ylog'imni oldirish. Voy jalla. Sizga emas, и sizni Nima? Vis Ha, avlodingizga ham emas meni mo'ylog'im. Yo, boyi kadr atmang, короче. Raisboy за словами. Нихуя, нихуя. Mo'ylog'imni olgan kunim o'lgan kunim. Ey, ey, fohishani nima? Aa, anu gap bor. Fohishani va'dasiga, fohishani ko'z yoshiga, qimorvozi va'dasiga ishonmagan mana ahvol. Va aylanib обратно keladi-yu baribir oldiga. Yo'l o'tdamasi baribir bor. Mayli, nima bo'lsa ham o'rtoqlar, sizlarga kattakon rahmat. Mana ko'ryapsizlar, чёткий proyekt bo'lyapti. Zo'r гонка bo'ldi, o'zinglar ko'rdinglar. Xudo xohlasa endi keyingi заезд da men bundan oldingi blogerlarga tashlagan edim. SNG blogerlariga ответ qilmadi. Men любой summaga tayyor edik. Ответ qilmadi, ko'rdinglar. Hozir mana turibmiz, мужик, men конкретно aytaman, мужик mana keldi, o'ynadi, to'ladi, ketdi mana. Bu мужицкий anaqa поступка deydi-yu. O'rtoqlar, YouTube'ga подписаться qilib qo'ysanglar, videoga bitta like bosib qo'ysanglar, juda ham xursand bo'lardim. Hammanglarga rahmat. Sog' bo'linglar. Vo! Ey! Ey! Ana keldi, nima? Ha, keldi, keldi, keldi. Ana aytdimi? Обратно aylanib keladi. Ot aylanib qozig'iga keladi. Ya, брат, assalomu alaykum. Keldi. Bitta operatorim ketdi. Raisboyim, mana raisboyim. Man ayoqdan olib kelaman baribir mashinkamni. Fohishani nimasiga? Fohishani ko'z yoshiga, qimorvozni va'dasiga ishonma, ishonma. Gap yo'q. Bekor gap. Nima aylanib keldingiz? Ничего, блядь. Ovoz menimcha o'chib qolgan. Ha, o'chib qolibdi. Zaryad tugadi. Bormi, yozganmi полный есть? Ha, bu yo'q, bor edi, bor edi, bor edi. Bor edi. Bormidi? Og'riq bormidi? Короче, Bor edi, og'riq fohishani bormidi? ko'z yoshiga, qimorvozni va'dasiga ishonmang. Men mo'ylovda olmayman. Nima mo'ylov? Нихуя. Nima mo'ylov o'zi? Shuki yaxshi ko'raman. Otam, Sabab? Otamni mo'ylovi bo'lgan. Otamni otasini mo'ylovi bo'lgan. Otamni otasini otasini mo'ylovi bo'lgan. Negativligi gaplar. Bormi? Negativlar, hammaga omad, Maxfin ushlab, promokod bilasizlar o'zinglar. Voy jalala. Bu ham reklama bala. Lekin borib bu yerda bizda hech qanaqa reklama, Yo'q, reklama, reklama. Biz ani bunaqa qilgin, bunaqa qilgin, ani nima edi, mashinani 90% joyiga наклейка yopishtirib, unaqa narsa yo'q. Короче, borib yo'lda ko'rishamiz. Bormi biletga pul? Ha, biletga Men bor. men yutkazayotganimda yutayotgan, cho'kayotganimda suzayotgan bo'laman. Orqama cho'z. Да. Man yonma cho'z, siz Да, да. Xuddi Bo'ldi. shunaqa. Gap yo'q. Bo'ldi. Красавчик, молодец. Benzin bor, quyib bering. Lim mendagi benzin. Mendan Alam, xavotir alam. olmang. Kayf qilaman-da borib, borib. Bunaqa kayf qilmaganman-da borib. Конечно, 20 ming dollar yutgan odam kayf qilmasa. Aka, bilasiz. По-любому толк нету. Не снимайте, aka, толк нету, брат. Не снимайте, san, братан, сразу bu yoqqa o'tib ketib qoldi, qarang. Man nima bo'lsa ham, akalar, ukalar, gapga javob berildi. Bizlar mana реальный счет 10 ming bu yerda, 10 ming cho'nchakda. Так что tabriklab qo'ysanglar ham bo'ladi. Endi BMWsini olib qo'yishimiz qoldi. BMWdan keyin bo'ldi уже deydi. Man tavba qildim deydi. Do'ppi kiyiladi, bo'ldi, tavba qildim deydi. Ey, qimor o'ynamang. Boring, hamsteringiz o'ynang, Zayb. Qimor o'ynamang. Boring, hamsteringiz o'ynang. Bo'lmaydi, yaxshi emas bu. Hamster. O'ynamang. Ha, bo'pti, menga bitta promokod ochib bering. Bo'pti. Otdan tusaga. Давай, давай. O'rtoqlar, hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Keyin shuncha zo'r anaqalar qilyapmiz, proyektlar qilyapmiz, ko'ryapsizlar. Bittasi layk bosib, kommentlar qoldirib, и максимально подписаться bo'lsanglar, ya'ni obuna bo'lsanglar, xursand bo'ladi. Ko'rishguncha. Keyin o'rtoqlar, bitta narsani aytaman. Mana shu videoga zo'r komment yozgan odamga mana shu yerdan bir 3000, 4000 ni от души sovg'a qilib yuboramiz. Sog' bo'linglar.